Qarshi tuman ko'p tarmoqli markaziy poliklinikaga qarashli Quyibeshken mahalla tibbiyot punkti foydalanishga topshirildi. Mustaqilligimizning 33 yilligi munosabat bilan kundan-kunga yangilanishlar bo'lmoqda. To'yga to'yona deyilganidek bayramga vohamiz ahliga tuhfalar taqdim etilyapti. Bu shifo maskani ham aynan mahalla aholisining dardiga darmon bo'lishi shubhasiz albatta. Mahalla tibbiyot punkti dekabr oyida kapital ta'mirlash ishlari boshlandi. Bunga mahalliy byudjet hisobidan tuman hokimimiz 540 million pul ajratdilar. Mana shuning hisobida mana shunday chiroyli ko'rinish, zamonaviy ko'rinishga ega bo'ldi. Avvalambor buning uchun birinchi navbatda prezidentimizga rahmat deymiz. Aholi bu yerdan 5-6 km uzog'i 7 km bo'lgan masofaga tibbiy ko'rik uchun yoki muolaja uchun yoki bironta tibbiy xizmat uchun borishga majbur bo'lar edi. Hozirgi paytda hamma muolajalar, hamma tibbiy aralashmalar mana shu binoni o'zida o'tkaziladigan bo'ldi. Bu yerda 20 ga yaqin soha vakillari ish bilan ta'minlangan. 3 nafar umumiy amaliyot shifokorlaridan tortib patronaj hamshiralarigacha. Tumanimizda non-infeksion kasalliklar bo'yicha 40 yoshdan o'tgan aholilarni maxsus skrining ko'rigidan o'tkazmoqdamiz. O'sha 40 yoshdan o'tgan aholimizda qandli diabetga, keyin yurak qon tomir kasalligi bo'yicha maxsus skrining ko'rigidan o'tkazamiz. Undan tashqari 35-55 yoshli xotin-qizlarimizda ko'krak bezi saratoni bo'yicha, 45-65 yoshli xotin-qizlarimizda esa bachadon bo'yni saratoni bo'yicha skrining ko'rigidan o'tkazamiz. Kasallikni o'zini emas, albatta kasallikni oldini olish kerak. Shuni erta bosqichda aniqlasa, kasallik ketadigan xarajatlar ham kam bo'ladi, kasallikka nisbatan dori rejimi ham yaxshi bo'ladi. 9099 nafar aholiga xizmat ko'rsatuvchi mazkur punktda hozirgi kunda qon bosimi kasalligi bilan og'ringanlar va qand xastaligiga chalinganlar murojaat qilib kelishmoqda. Bir kunda nechta fuqarolar murojaat qilib keladi sizga? Har doim har xil keladi. Ko'pincha shu o'zimiz aholilar murojaat qilib keladi, 15 ta, 20 ta. Uyda ko'rib ko'proq asosan uyda ko'rib bo'la patronlar jamlarimizda. Shuning uchun ham uyda ko'rib ko'proq bo'ladi, ko'proq patronajlar, doyalar, amaliyotchilar birgalikda amalga oshiriladi, uvashimiz bilan birgalikda. Hozirgi kunda ko'proq gipertoniya, qon bosimi oshganlar murojaat qiladi. Endi bu hududda istiqomat qiluvchi aholi 7 km masofa bosib boshqa tibbiyot muassasalariga borishmaydi. O'zlari yashab turgan mahallada faoliyat boshlagan Quyibeshkent mahalla tibbiyot punktiga kelishadi. Bu esa o'z navbatida ularning uzog'ini yengil qilishlarga ham zamin yaratadi.